İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus aytilmay izhor, aldadim akkor, takror va takror, sarson namus qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, nomussizlarga, yolg'on namus tashlab ketilgan, qadri to'kilgan Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Vay. Ana uni qara. Voy. Oyjon, Kamron. Yaxshimisan, o'g'lim? Ha, yaxshi. Sizni sog'inib ketdim. Men ham seni sog'indim, bolajonim. O'zingizga nima bo'ldi? Kasal bo'lib qoldingizmi? Yo'q, o'g'lim, yaxshiman. Nimaga unda? Kechadan beri uxlayapsiz? Oyini biroz uyquchiligi tutib qopti-da, o'g'lim. Nima deysan endi? Qanday bo'ldi aylanish? Islom tog'ing xafa qilmadimi? Yo'q. Mazza qildik. Qudrat bobom bilan ham mazza qilib o'ynab keldik. Senga hech narsa demadilarmi? Yo'q. Faqat bilasizmi, ota-onang ismi nima deb aytdilar. Nega sanam bilan yashab yuribsan dedilar. Sen nima deding? Men eshitmadim. Nega hech narsa demaysan? Ha, so'ragan bo'lsa javob bermaysanmi? Oyim u, dadam bu deb. Yo'q. Men kelganimda bilasizmi, yashin tog'im hech kimga hech nima demagan deganlar. Bolangiz o'zingizdan ancha aqlli. Yosh bolachaday aqlingiz yo'q. Tovba. Bolajonim o'zimni. Shoshmang. Ha. Berus. Qani. Bo'ldimi? Ha. O'zi qayerga ketyapsiz? Ishga. Ishga kirdingizmi? Ha, allaqachon kirganman. Qanaqa ishga? Shifoxonaga mashar qoldi. Unda qanaqa ishga kirdingiz? Xotin kishi erga muncha ko'p savol bermaydi, xonim. Shunaqa deng. Endi nima ham deymiz? Bo'pti, yaxshi qol. A, to'xtab turing, shoshmay turing. Ha. Hozir. Mana, erlar xotiniga yordam berish kerak. Mayli, nima ham derdik? Axlatmi bu? Bo'pti. Yaxshi boring, yaxshi ishlang. Bo'pti, jonim. Bo'pti. Bo'pti. Alo. Alo, assalomu alaykum. Gulnor, yaxshimisiz? Rahmat. O'zingizchi? Yaxshi. Nima bo'ldi? Alisher uyga bordim? Yo'q. Ular kelmadilar. Ular qayerda ekan? Bilmayman. Yangi uyga ko'chib o'tishibdi. Yangi uyga? Ha. Manzillarni bilasizmi? Yo'q. Aniq manzil yo'qmi sizda? Aniq manzilini bilmayman. Nima, mana shunaqa qo'l qovushtirib indamay o'tira olamizmi?
Sizde bir reja var mı, yok mu? Yok, lakin nimadir qilmasak bo'lmaydi. Bunu bilaman, o'ylayapman. Yaxshilab o'yla. Ertaga ikkalamiz uchrashsak bo'ladimi? Biror bir aniq gap bo'lsa uchrashishimiz mumkin. Endi uydan chiqa olmayman, bolam ham yonimda. Bilaman. Lekin nimadir o'ylab topmasak bo'lmaydi. To'g'risi, bu turishda men chidolmayman. Yo Alisherni, yo go'zalni bir narsa qilib qo'yaman bu ketishda. Kimadir o'ldirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun tezroq chorasini topaylik. Xo'p, harakat qilamiz. Mayli. Dadasi, doriyizni olib kelaymi? Yo tez yordam chaqiraymi? Yo'q. Kerak yo'q. Hozir o'zimga kelib qolaman. Dadasi, endi bunaqa qilmang-da. Sal o'zingizni qo'lga olsangiz bo'lardi. Nima? Sen o'ylaysan, men atayin qilyapmanmi? Atay qilmaysiz. Lekin harakat qilsangiz bo'ladi-ku. Mana, uyimizni ham qaytarib oldik. Operatsiya pulingizni ham Alisherjon Abdullakiga qaytarib beribdi. Kerak bo'lsa, mana Gulnorani ham siz uchun uyga olib keldi. Bola ham yonida. Hech qanaqa muammo ham qolmadi, desa ham bo'ladi. Endi siqilishga hojat ham yo'q, dadasi. Ha. Sen haqsan, to'g'ri aytasan. To'g'risida, o'zingiz o'ylab ko'ring. Hammasi yaxshi-ku. Nima bo'lsa ham, birinchi o'rinda siz sog'ligingiz kerak menga, dadasi. Menim Gulnorani faqat siz uchun qabul qildim. Mana u bilan rozi bo'lib yashayapman. Mana bundan buyog'iga ham chidayman, dadasi. Hammasiga chidayman. Faqat siz yaxshi bo'lsangiz bo'ldi. Xo'p, iltimos, meni qo'rqitmang. Endi siz bilan men xotirjam yashashimiz kerak. Shunda oyoqqa turib ketasiz. Ha, oyijon, hammasi joyida, yaxshiman. Zo'r bo'l qizim, eri qayerga ketgan? Erim ishga ketganlar. Nega kulasan, jinna? O'zi, shunchaki. Uyda o'tiribsanmi? Ha, uylan tozalayapman. Birozdan keyin ovqatim ham tayyor bo'lib qoladi. Ha, yaxshi qizim, barakalla. Dadam hech narsa demadilami o'zi? Yo'q. Baxtli bo'lsa, nima bo'lsa ham oxiri yaxshilik bilan tugasin dedilar. Xayrlashmaganimga xafa bo'lmadilami? Xafa bo'lganlar yo'q, e'tibor qilma. Hademe islarni ko'rgani boramiz, o'shanda gaplashaverasan. Xo'p, oyijon. Mayli, ishingni qilaver. Keyin gaplashamiz, qizim. Bo'pti. Xo'p, oyijon. Bo'pti, xo'p. Xo'p. Bu endi nimaga telefon qilayotgan ekan, kayfiyatimni buzib. Alo? Gulnoraman. Tanidim. Nimaga qilyapsan? Alisher akamni so'rabmi? Nima? Uyga bormayaptilarmi? Kelmadilar. Bormaydilar ham. Ularni telefonga chaqirmayman. Ovora bo'lib bundan keyin menga qo'ng'iroq qilib o'tirmagin, tushundingmi? Men Alisher akamni so'rab emas, senga qo'ng'iroq qilyapman. Yo'q, xo'sh. Alisher akam haqida bilmaydigan bir ikkita narsalaring bor. Shuni bilib qo'ysang, o'zingga foyda bo'ladi, demoqchi edim. Ularni qiynalishini istamayman. Seningcha men Alisher akani bilmaymanmi? Bilmaysan. Menga qara. Men Alisher akamni sendan 10 barobar yaxshi bilaman, tushundingmi? Qaytib qo'ng'iroq qilmagin. O'zim bilaman ularga qanday qarashni. Oyijon, yaxshi keldingiz. Voy rahmat, kelib oldim ey. Juda ham charchadim ey. Assalomu alaykum oyi. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Yaxshimisan o'g'lim, tuzingmisan? Ha, rahmat. Kelin, choyingiz bormi? Ha, bor, oyijon. Charchab ketdim ey. Voy, yaxshimisan o'g'lim?
Tuzimsan. Oy, Xudoga shukr. Ha, arzanda, turdingmi? Ha, turdim, oy. Keliningiz oldi, uyaltirmasiz-chi. Voy, hali bu kishi uyaladilar ham. Ha, nima gap? Ikkalinglar uyda. Bir-biringlarga termulib o'tiribsizlarmi? Zerikib ketmadinglarmi? Ha, ochig'i, azgina zerikdi, oyi. Shunga bir aylanib kelsakmi deyotgandim. Mayli, yaxshi, aylanib kelinglar. Ko'chaga chiqish uchun ham meni kutib o'tiribsizlarmi? Qachondan beri meni ruxsatimni so'raydigan bo'lib qoldinglar? Yo'q, oyi, biz ko'chaga emas. Toqqa chiqmoqchi edik. Toqqami? Nega? Aytyapman-ku, aylangani. Yaxshi. Qachon chiqamiz? Chiqamiz, deysizmi? Haliga biz ertaga deb mo'ljallayotgandik. Ertaga bo'ladimi? Ha. Uzr, bolajonim. Meni ham olib chiqasizlar deb o'ylabman-da. O'zimiz boramiz degan ekansan-da. Yo'q-yo'q-ya, oyijon. Nega unaqa deysiz? Sizni ham olib ketmoqchi edik, to'g'risi. Qo'ysanglar-chi. Mayli, o'zingizlar bilasizlar. Oy, rostdan borasizmi? Qo'rqma, bormayman. Oyi, nega unaqa deysiz? Sizdan borasizmi deb so'rayapman. Chin yurakdan so'rayapman. Maza qilib aylanib kelamiz. Rahmat, o'g'lim, taklif uchun. Mazza qildim, borib kelgandek bo'ldim. Ertaga o'zingizlar boraveringlar. Men charchadim. Biroz yotib dam olay-a. Voy. Qana qilib shunga aqlimiz yetmadi? Xafa qilib qo'ydi oyimni. Shuni ayting. O'zi oyis har bitta gapingizga gap top beradi. Ha, nima dedim? Mana bugun ishga haqiqatdan tayyorligingga ishonch hosil qildim. Nimaga unaqa deyapsan? Kechagina gaplashib oldik-ku sen bilan. Ha. Lekin o'tgan safargidek yana yo'qolib ketasan deb o'ylagandim. Yo'q. O'tgan safar tushuntirdim-ku og'ayna. Muammolarim bor edi. Ish qilib hammasini hal qildingmi? Ha, hal bo'ldi. Agar qanaqadir muammolaring hal bo'lmagan bo'lsa, puldan qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, tortima aytib ber og'ayna. Yo'q, rahmat, hammasi joyida. Uzr. Yo'q, chiqsi yo'q. O'sha aytgan hujjatlaringni hal qilish kerak bo'lgan davlat muassasalarini hal qildingmi? Ha. Deyarli hammasi bitta hisob. Ko'taroqqa, zarurga o'xshaydi. Ha, uzr og'ayna. Bemalol. Jonim, nima qilyapsiz? Ishdaman, yonimda odam bor. Go'zal, o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, shoshmang. Bugun sizga nima ovqat qilay, shuni so'ramoqchi edim. Menga farqi yo'q, nima bo'lsa ham yeyaveraman. Aniqmi? Ha. Bo'pti, keyin qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, yaxshi ishlang, jonim. Bo'pti, mayli. Men sizni sevaman. Bo'pti. Uzr og'ayna. Ha, ishqisi yo'q. Kelinmi? Ha. Kecha to'yim bo'ldi. O'shanga endi qisqasi bilasan-ku, yangi er xotinmiz. Sen avval uylanmaganmiding? Ha, uylangandim. Kecha yana uylandim. Ha, shunaqami? Birinchisida o'xshamagan bo'lsa, ikkinchisida baxtli bo'l og'ayna. Ish qilib birinchisidan ajralmay, ikkinchisiga uylanmadingmi? Qo'sh xotinli boy bo'lib qolmadingmi? Yo'q, unaqa emas. Unaqa emas. Mayli. Nima bo'lsa ham tabriklayman, og'ayna. Rahmat. Xo'p. Shuna qilib, ertadan ishni boshlaymiz. Birinchi yig'ilish bo'lib o'tadi. Keyin komanda bilan tanishtirib o'taman. Sendan tashqari yana bir ikkita yangi odamlar bo'ladi. Shuna qilib, ishni boshlab olamiz.
Yaxşı, kelishdik. Uzur, sizni ham hammani oldida uyaltirdim. Hech kisi yo'q. Baribir borishimiz kerak edi-yu. Nimaga foydasi bo'lmasa ham bordingiz? Menga qara. To'g'risi, men sen uchun bormadim. O'zim uchun bordim. Nima? Qanaqasiga? Shunaqasiga. Shu vaqtda qilgan aybimiz uchun kechirim so'rashimiz kerak edi. Kechirishmagan bo'lsa ham yengil tortdim. Ular kechirmagan bo'lsa ham. Gapingiz to'g'ri. Lekin avvalgi xatoim oldida ikkinchisi oshib tushgan. Buni hech qachon kechirishmasa kerak. Harakatdan to'xtash kerak. Sen yaxshi inson bo'lishga harakat qil. Shunda ularni kechirimiga erishasan. Yo'q. Meni ko'zim yetmaydi. Mana shuning uchun ham yaxshi bo'la olmaysan-da. Seni tortib ketadigan botqoqdan chiqa olmaysan. O'zing uchun o'zgarishing kerak. Siz esa g'irt faylasof bo'lib ketgansiz. Tushunmadim, odam ham shunchalik o'zgaradimi? O'zgaradi, o'zgaradi. Harakat qilsa o'zgaradi. Assalomu alaykum. Salom. Umid qilamanki, kechagi gaplarim uchun men bilan tortish uchun chaqirmadingiz. Yo'q. Siz mutlaqo haq edingiz. Qaytanga ko'zim ochganingiz uchun sizga rahmat aytishim kerak. Qo'ysiz-chi, hojat yo'q. Xo'sh, taklifni o'ylab ko'rdingizmi? O'ylab ko'rdim. Men siz bilan ishlamoqchiman. Juda soz. Faqat birgina iltimosim bor. Xo'sh, nima ekan? Menga biroz erkinlik kerak bo'ladi. Qaysi ma'noda? Ish vaqtini aytayman. Kecha siz aytgan muammolarni tashlab qo'ya olmayman. Aytmoqchimanki, ertalab 8 dan kechki 7 gacha o'tira olmasligim mumkin. Bu muammo emas. Men sizga aytdim-ku. Bu tartibga qo'yilgan davlat ishi emas. Biznes ishingizni bajarib qo'ying. Va istagan paytingiz, istagan joyingizga boravering. Xush kelibsan, o'rtoq ke. O'tir. Yaxshimisiz, kelin bola? Yaxshi. Xo'sh, birinchi kecha qanday bo'ldi? Jinnimisan? Nima? Shunaqa narsani ham so'raydimi? Voy, nima bo'pti? Yosh bolamasmiz-ku. Qo'ysing-chi. Lekin men Farhod bilan Gulnora to'polon qivoradi deb o'ylagandim. Muammoli bo'lib ketsa kerak deb o'ylovdim. Men ham shuni o'ylab cho'chigandim. Lekin Xudoga shukr, ikkalasi ham kelishmadi. Farhod-ku bu o'yinni bilmaydi. Lekin Gulnora yana keladi deb o'ylagandim. Ha, bechora, qanday yashayapti ekan? Rahming kelmasin unga. Rahim keladigan ayol emas u. Ertalabdan qo'ng'iroq qildi, yaramas, boshimni og'ritib. Sengami? Nima deydi telefon qilib? Alisher akamni qiynalib qolishni istamayman. Ularga nima yoqib, nima yoqmasligini senga o'rgatmoqchiman deydi, ahmoq. Xo'sh, keyin sen nima deding unga? Borishingni qil. Senda yaxshi bilaman men Alisher akam dedim. Oy, boshlanibdi-da kundoshligi. Shahzoda, bo'lmagan gaplarni gapirmagin menga. Kayfiyatim hozir yaxshi. Ha, shunchaki aytdim, qo'ydim-da.
Lekin sen uchun juda ham xursandman. Voy. Nihoyat shu kunlarga yetib keldingiz. Men hozir choyga qaray. Yo'q, kelin. Shoshmang. O'tiring, hech narsa kerak emas. Menga qarang. Qachongacha bunaqa yurmoqchisizlar? Bilmasam, opa. Kelin, siz bilmasangiz kim biladi? Sizni deb qoldirilyapti-ku hammasi, kelin. Men sizni kelin, kelin deb yuribman. A bu to'ydan darak yo'q-ku? Qizingizning oilasi joylashdimi? Ha, joylashdi shekilli. Xudoga shukr. Lekin biroz muammosi bor-da, opa. Hech narsa qilmaydi. Dilshod bilan sizning nikohingizni qizingizga umuman zarari tegmaydi. Foydasi tegsa tegadi-yu, zarari tegmaydi. Shunchun orqaga tashlashi bas qilaylik. Bo'ladigan ishi bo'lgani yaxshi. Biz ertaga yo'q mulla bilan kelib, nikoh o'qitib, sizni olib ketamiz. Kelishdiga? Bilmasam, qanday bo'lar ekan? Zo'r bo'ladi. Siz xo'p desiz bo'ldi. Shunda ham to'y juda ham cho'zilib ketdi. Katta to'y qilaman deb, ovoragarchilikni, tashvishni umuman keragi yo'q. Chaqirsiz, opa-singizni, tanishlaringizni chaqirasiz. Birortasi yoningizda bo'lib, sizga qarashishi uchun-da. Bo'lmasa, shular ham shart emas. Bitta mulla va ikkita guvoh bilan nikoh o'qitamiz, xudo xolasa. Xo'pmi, kelin? Ha, mayli. Nima ham deyman. Mayli, unda opamga qo'ng'iroq qilib ko'raman. Xo'p. Qo'ng'iroq qilib ayting. Ertaga ular ham shu yerda bo'lsinlar. Telefon qilib bo'sh vaqtingizni aytsanglar, biz ham shunga qarab harakatimizni qilamiz. Hammamiz yig'ilib, mullani olib kelamiz. Kelishdiga? Xo'p. Choy olib kelaymi, dadasi? Yo'q, keragi yo'q. Undan ko'ra o'zi ko'chaga chiqishimiz kerak edi. Ko'chada nima qilasiz? Anu Ahmad boboning uyiga borib kelishimiz kerak. Dadasi yana shu gapmi? Qo'ysiz-chi. Sen tushunmayapsan, xotin. Men axir bormasam bo'lmaydi. Mana qara, yana tobim qochyapti. Siz mana shu narsalarni o'ylaganingiz uchun siqilyapsiz. Shuning uchun maziz qochyapti. O'ktam qayerda ekan? Qo'ng'iroq qilchi. Vaqti bormikan? Bizni olib borib kelsin. Bugun hech qayerga bormaysiz. Qarang, o'zi shu sizdan tobingiz qochib turibdi. Ko'chaga chiqishga balo bormi? Haliga. Toza havoga chiqsam yaxshi bo'larman. Bo'lmaydi. Siz yana borib yig'laysiz. Ahmad boboni oldiga borib yana obro'yingizni to'kasizmi yig'lab? Qo'ysangiz-chi. Koshkidi u odamga ta'sir qilsa. Tosh odam ekan. Bag'ri ham tosh ekan. Insofsiz odamlar ham bo'ladimi, a? Unaqa dema, xotin. U yaxshi odam. Ko'rdim yaxshi odamligini. Yaxshi odam bo'lsa, eshitadi, ko'radi. Ja kechirmasa ham bor ketur deb roziman deydi. Insof ham shunchalik bo'ladi-da. Shunchalik kibrga beriladimi? Yaratgan kechirimli. A u kim? Oddiy bir inson. Menga qarang. O'zi nima qilgansiz? Shunchalik sizni kechirmayapti? Qara, aytgancha bu uy o'sha sen aytgan qiznikimi? Ha, o'sha durdonaniki. Kecha tunda oldimda erimga qarab, hammasini tayyorlab qo'ydim. Biror gap bo'lsa qo'ng'iroq qilarsiz, dedi. Yo'qol bu yerdan deb haydab bordim. Ahmoq. Voy xudo, shunaqa qildimi? Qara, go'zal, bu uy uniki bo'lsa, nimaga aynan mana shu uyga ko'chib keldinglar? Men o'zim shuni xohladim.
Alisher akam bosh qo'y topamiz degandilar. Men esa Durdonaning uyida yashaymiz deb majburlab olib keldim. Bilib qo'ysin bizni er-xotinligimizni. Voy. Seni ham bir jahling chiqsa, yomon bo'lib ketasan-da. Shunaqa bo'lgan yaxshi o'rta. Bunaqa yaramas tulkilar bilan yuzma-yuz jang qilish kerak. Qochganing bilan orqangdan kalamushga o'xshab qidirib yuradi seni. To'ppa-to'g'ri. Rosa o'zgaribsan, ha? O'zgaraman-da. Hayot majbur qiladi, dugonajon, hayot. Kim keldi ekan? Hozir, qaraychi. Ochchi, nimaga vahima qilasan? Buni qara. Voy, kim olib keldi? Kuryer tashab ketdi. Chiroyliligini qaragin. Qara, ering jo'natibdimi? Ha-da, yana boshqa kim jo'natadi, shahzoda? Hozir. Qara, buni chiroyliligini. Alisher aka? Ha, go'zal, nima gap? Kamtarlik qilmang. Gulni oldim. Menga juda ham yoqdi, rahmat. Qanaqa gul? Men senga hech qanaqa gul jo'natmadim-ku. Hech narsa jo'natmadingiz? Yo'q. Hazillashmang. Hazillashmadim. Go'zal, men senga hech narsa jo'natganim yo'q, deyapman. Kim olib keldi o'zi? Kuryer. Kim jo'natibdi, so'ramadingmi? Bilmasam, so'raganim yo'q. Tushunmadim. Kim jo'natgan bo'lishi mumkin? Men qayerdan bilay, Alisher aka? Men siz deb o'ylabman. Uyda kim bor? Shahzoda kelganda gaplashib o'tiribmiz. Mayli. Men ham borib qolaman. Faqat eshikni yopib o'tiringlar, keyin gaplashamiz. Xo'p. Bo'pti. Kim jo'natgan bo'lishi mumkin? Ha, nima ekan? Alisher akam jo'natmabdilar. Voy, unda kim jo'natadi? Nima gap, Kamol? Akam tinchmi? Sanamdan xabar yo'qmi? Amerku tinch. Lekin sanam tinch emas. Nega? Sanamga nima bo'ldi? Eri qamalibdi. Nima? Nega qamaladi? Ising joydami seni? Gulnorani o'g'irlab ketibdi. Alisher xotinni aytyapsanmi? Ha, o'sha. Ey, xudo. Ula telba. Odam bo'lmaydi ula. Men senga nima degandim? Bu ikkita ahmoq. Birovni xotiniga qarab o'lib ketadi. Shunaqa shekilli. Alisher o'zi uni qamatibdi. Sanamchi, kim bilan yashayapti? Shu g'olib uyda. G'olib papasi bilan pochas qara yuribdi. Demak, unda yolg'iz qolib ketibdi. Shunaqa desa ham bo'ladi. Lekin sen ayni paytda borsang zo'r bo'lardi-da. G'olibga necha yil berishibdi? Bilishimcha 5 yildan kam emas. Toba. Meni qamataman deb oxiri o'zi qamalib ketibdi-da. Ha, endi nima qilmoqchisan? Nima qilardik? Hech narsa. Biz qilishimiz kerak bo'lgan ishni Alisher qilib bo'pti-ku. Lekin sen chiqmaysanmi? Chiqaman. Shu haqda o'ylab turibman. Lekin endi sen sanamga xushyor bo'l. Uyini tagidan ketma, xo'p? Agar uni bir tola soch to'kilsa, kallan ketadi, aytib qo'y. Qara. Ering jo'natmagan bo'lsa, unda kim jo'natishi mumkin? Farhod jo'natdimikan? Oy, boshqa kim bo'lardi? Qara, lekin u seni manzilingni qayerdan biladi? Sen aytmaganmiding? Yo'q, aytganim yo'q. Voy, go'zal, menga unaqa qarama, men rostdan aytganim yo'q. U bilan hatto gaplashganim ham yo'q.
Unda qayerdan bildi? Xo'p, Farhod master balki. Boshqa kim jo'natadi menga Shahzoda Gulni? Gul aynan seni nomingga kelganmi? Balki Durdonani nomiga kelgandir. Avval shu yerda yashagan-ku, to'g'rimi? Gul meni nomimga kelgan. Durdona kelganda uni nomiga jo'natilgan bo'lardi. Ha, seni nomiga jo'natilgan bo'lsa, Gulnora jo'natganmikan balki? Nimaga u menga gul jo'natish kerak? Bilmadim, o'zicha nimalarnidir o'ylagandirdi. Tavba, gul bilan nimani o'ylash mumkin? Boshqa narsa kelmayapti demiyamga. Nima qilay? Alo. Sen meni uyimga nima jo'natding? Nima? Meni uyimga nima jo'natding deyapman. Men senga nima jo'nataman? Uyimga notanish odamdan gul kelibdi. Aniq sen jo'natmading uni. Birinchidan men sizlarni qayerda yashayotganingizni bilmayman. Ikkinchidan Alisher akamdan tashqari nechta yigiting borligini faqat o'zing bilasan. Shuning uchun o'zing o'ylab topaver. Bo'pti. Yaramas. Umas. Kim jo'natgan bo'lishi mumkin? Siz joydami bu nima qilganingiz? Nima bo'pti? Nima yo'g'i gul jo'natasiz? Aqlingizni yebsiz. Shunchaki zerikdim. Men sizga umuman tushunmayapman. Bilasanmi? Alisher meni unutib qo'ydi. Batamam unutib qo'ydi. Sen bilan gaplashamiz, hisob kitob qilamiz degani do'zicha. Nima bo'pti shunga? Ha? Endi shuna qilib o'zingiz eslatib qo'yasizmi? Vahima qilmasang-chi. Men ularning xayoliga ham kelmayman. Odam qurib mendan gul kutishadimi? Nima bo'lgan taqdirda ham bunaqa qiliqlar qilmang. Keragi yo'q. Kerak, men nimagadir juda ham zerikib ketyapman, bor-u. Ular tinchgina mazza qilib yashash kerak. Menga qara, senga go'zal yoqmasdi-ku. Nega uni yonidan olyapsan? Yoki asiriki uchun hamma narsaga tayyormisan? Bilganingizni qiling. Ahvoling yaxshimisan? Rahmat, bir amallayapman. Sanam, sen bizdan juda ko'p narsani yashirgan ekansan. Nimani tog'a? Bu eringni jazmani bo'lgan ekan-ku. Dadasi jazmani emas. Sen o'chirib o'tir. Kim bo'lardi? Xotini bo'la turib birov xotini bilan sevishgan, eri bo'la turib birov eri bilan sevishgan. Ular kim bo'ladi bir-biriga? Buzuq bo'lmasa. Tog'a, hammasi siz o'ylagandek emas. Unda qanday? Bu o'sha ayolni ering rostdan ham o'g'irlab ketdimi? Shunga yaqinroq, lekin unga hech narsa qilmaganlar. Sanam, nega buni bizga aytmading? Men bunchalikka boradi deb o'ylamagandim. Agar bizga aytganingda bunchalik darajaga yetib kelmasdi. Ana u kuyovi tanobini o'zim tortib qo'ygan bo'lardim. Bilmasam, o'zi bunaqa emasdilar. Hammasi tez bo'lib ketdi. Oxirgi paytlar juda o'zgarib qolgandilar. Asabiy va jahl bo'lib qolgandilar. O'zi hammasi boshidan g'alati edi. Boshidan hammanglar o'zingizlarga g'alati tutgandinglar. Meni aldadinglar. Kamiga ana o bola ham shu yerda. Shu bola ham menimcha g'olibki, to'g'rimi? Dadasi qo'ysangiz-chi? Sen aralashma, sen bilan gaplashmayapman. Sana to'g'risini ayt. Bu bola kimiki? Meni jiyanim deb aldadilaring. Ustug'ustak, nega bu haligacha seni oy deb yuribdi? G'olib bo'lsa dada deydi. Nimaga haligacha bu uyda sizlar bilan yashayapti? Shunchaki bu bolani ota-onasi yo'q. Biz uni asrab oldik, tog'a. Tushunmadim, nimaga? Bu rostdan ham G'olib akani uzoqroq qarindoshini bolasi. Ota-onasi avtohalokatda halok. Avtohalokatda vafot etishgan. Shuning uchun o'zimizni nomimizga olishga qaror qildik.
Dadasi bu yaxshi-ku qaray. Qancha savobli ish. Sanam. Bunday ishni yaqinlar bilan bir o'tirib maslahat qilib qilinmaydimi? Uzr tog'ajon, oldingizda aybdorman. Kechiring. Eshitaman. Yaxshimisan, Shahzoda? Yaxshi, rahmat. O'zingizchi? Qanaqa bo'lishi mumkin? Go'zalda xabar bormi? Qanaqa xabar? Uchrashdingmi? U senga manzilni aytdimi? Yo'q. Shahzoda, sen meni aldayapsan. Aldamayapman. Baribir men sizga uni manzilini aytmayman. Buni sababi bor. Nimaga sen to'satdan o'zgarib qolding? O'zgarib qoldim. Men o'zgarmadim. Shunchaki u endi birovni xotini. U meni xotinim edi. To'pa to'g'ri aytyapsiz. Sizni xotiningiz edi, lekin qachonlardir. Endi esa birovni xotini. Uni tinch qo'ying. Sen nima Alisher tomonga o'tib oldingmi? Men Alisher tomonda emas, go'zal tomondaman. Shahzoda, men ham go'zalga dushman emasman. Uni baxtli qilishni istayman. Qanday qilib baxtli qilish? Baxtli hayotidan, eridan ajratib olibmi? Unaqa gaplarni gapirmasangiz-chi? Juda xato ish qilyapsiz. Maslahatim o'rtaga chiqmang. Hammasi tugadi, Farhod aka. Bunaqa yurishingizni bas qiling. Xo'p, uchrashib gaplashib olaylik. Yo'q, meni vaqtim yo'q. Oyjon, choyingizni yangilab beraymi? Yo'q, shart emas. Haligi Oyjon, Alisher akam sizga qo'ng'iroq qilmadilarmi? Qilgani yo'q. Bugun gaplashganim ham yo'q. Ha, bugun uyga kelmas ekanlarmi deb so'ramoqchi edim. Yo'q, kelmaydi. Haligi mabodo uyga kelib qolsalar nima ovqat qilay deb so'ramoqchi edim. Endi uni xotini bor. Ha deb bu yoqqa kelavermasa kerak. Ha, haligi dadajonni ko'rgani kelarmikin demoqchi edim. Menga qara. Senga Alisher nima dedi? Mendan umidingni uz. Sen faqat meni himoyamdasan dedimi? Nega har xil narsalar bilan o'zingni ham, meni ham boshimni qotiryapsan? Go'zal bu yerda seni borligingni bilsa, nima Alisherni keltirgani qo'yadi deysanmi? Keldingizmi? Ha? Nima gap? Tinchli. Shahzoda ham ketdi. Zerikib o'tiribman-da. Nima bo'ldi, kim? Nima jo'natib senga? Shu faqat gul jo'natishgan, boshqa hech narsa yo'q. Biror narsa yozib qoldirishmabdimi? Yo'q, hech narsa yozishmagan. Men sizni deb o'ylabman. Men jo'natmadim deganingizdan keyin cho'chib ketdim. Nimaga cho'chiysan? Bo'ldi, e'tibor qilma, bo'ldi. Endi bo'lishi mumkin, kimdir durdonaga tashab ketgan bo'lishi mumkin. Xo'sh, bugun uyingizga boramizmi? Shu shartmi, go'zal? Iltimos, Alisherga boraylik, yo'q demang. Men juda ham uyalib ketyapman. Juda ham g'alat holat, tushunmayapsiz siz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisan? Yaxshiman. Qizing yaxshi ekanmi? Ha, gaplashdim bugun. Mana. Ish qilib tinch bo'lsa bo'ldi. Siz ham menga o'xshab
Hiç kimse bulmadı mı kendi havatıra alıp oturursunuz mu? Havatıra mı buladı mı? Benimce endi havatırga orun yok. Kızız baktığını topdu xudo xolasa. Joylashib ketadi. İş kılıp şunday bo'lsin. Şule baxtli bo'lib tinchib ketsa boshqa o'yli degan narsamiz qolmasdi-da. Ha, aytgancha ana bu Hilolaga aytib qo'ying. Boshqa bu yerga kelmasin. Hilola keldimi? Ha, o'tgan kuni kelgan. Sizga aytishga fursat bo'lmadi. U nega kepti? Ish qilib janjallashib o'tirmadilaringmi? Ha, yo'q. Shu oilangizga meni qo'shinglar. Har holda begona emasmiz. Bir oiladagi gapmiz dedi. Biz bilan yaqin bo'lmoqchimiz. Hilola shunaqa dedimi? Ha, o'zim ham hayron qoldim. Indama. Balkim xatosini tushunib yetgandir. Voy dadasi, qiziqsiz. Shu qizingiz xatosini tushunadimi? U hech qachon odam bo'lmaydi. Undan ko'ra qo'ying, bizga yaqinlashmay qo'ya qolsin. Yana bir nimalarni boshlab yurmasin bu. Bilmadim. Assalomu alaykum aya. Va alaykum assalom, yaxshimisan o'g'lim? Charchamayapsan? Rahmat, xudoga shukr. Nimaga charchayman? Ha, endi anu xotinning orqasidan yugurib charchamadingmi deyapmanda? Yo'q aya. Ha, nima gap? Tuzumsan, tinchlikmi? Nimalar qilib yuribsan? Uy tinch, xamas choyda. Ha, endi bolam shunday yuraverasanmi? Ishing tiklamaysanmi? Bir ishni boshini ishlamasang bo'lmaydi. Oyijon, sizga qoyil qolamanda. Xuddi sezgandek. Aynan. Shu bugun mana shu mavzudan gap boshqaysi qarang. Nimani sezibman, nima bo'ldi? Ishga kirdim. Rostdanmi? Voy xudoga shukr. Qayerga? Boshqa shifoxonaga kirdingmi? Yo'q, shifoxona emas. Boshqa bir kompaniyaga. Iye, o'zingni sohang bo'yicha ishlamayapsanmi? Yo'q, o'zimni soham. Shu soha. Oyijon, kelsangiz Bafirja qolganini gaplashamiz. Xo'p. Voy bolam, juda ham xursand bo'ldim. Ancha kayfiyatimni ko'tarding. Endi ish bilan ham chalg'aysan-da. Ha, shunday oyi. Nima gap? Qolgan ishlaring yaxshi. Qolgani tinch, rahmat. Hammasi joyida. Shayton isidan, nafs ostidan qocholmay qolgan jayron nomus. Manzili uzoq, ko'nglida tuzoq. Mezbon mushtoq. Ketilgan, kadri tökilgan, bugün keçilgan ey iman mı namus, arzan mı namus, sersan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, taşlep ketilgan ey kadri tökilgan.